Toshkentdan to'g'ridan-to'g'ri Kazan Moskva yo'nalishi bo'yicha avtobus reyslarimiz yo'lga qo'yilgan. Hammamizga ma'lum, haftaning har seshanba hamda juma kunlari soat 18:00da Toshkent shahar sobiq avtobuslaridan jo'nab ketadi. Hozir ko'rib turishingiz mumkin. Ayni damda ichki qismidamiz. Avtobus harakatlanishicha yo'lovchilar har bitta yo'lovchimiz avtobusga joylashishdan oldin salqin emasmi? Skanerlar o'tkaziladi. Skaner jarayonidan so'ng har bitta yo'lovchi Qo'rqmanglar. Bir to'p. Hammasi meni nazoratim ostida. 1 minut 9 Qissa turib montaj qilib montajga vaqt Aylagan Andreyaga aytib qo'yding. Yo'lga chiqdi deb oqshom Ne, siz to'xtab qoldingiz? Chiqasammi, chiqmaysammi, yo'qolib ketding deb qarab aytdi. Ha? Yo'q, ekran sizda qotib turibdi. Yo'lga chiqdi deb aytib qo'y. Bo'ladi, yaxshi. Mana o'taveradilar, o'zi telefon qiladi. Xayr. Bizni kuzatishda davom eting. Agar sizga ham xuddi shunday ishonchli biletlar kerak bo'lsa, Toshkent shahar Sobir Rahimov avtobuslariga kelib, ikkinchi qavatdan ofisimizdan biletlarni xarid qilishingiz mumkin yoki ekranda qoldirilgan ishonchli telefonlarga bog'lanib, bizni kuzatishda davom eting.